Samarqandda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlarining tor doiradagi majlisi bo'lib o'tdi. Tadbirda Hindiston bosh vaziri Narendra Modi, Qozog'iston prezidenti Qasim-Jomart To'qayev, Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin, Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov, Pokiston Islom Respublikasi bosh vaziri Shahboz Sharif, Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon, shuningdek Shanghay hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Chan Min va Shanghay hamkorlik tashkilotining mintaqaviy aksilterror tuzilmasi ijroiya qo'mitasi direktori Ruslan Mirzayev ishtirok etdi. Majlis kun tartibiga muvofiq davlat rahbarlari Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasidagi hamkorlikning bugungi holati va istiqbollarini muhokama qildilar. Mintaqada yuzaga kelayotgan siyosiy va iqtisodiy vaziyatni hisobga olgan holda mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashdilar. Prezident Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida O'zbekistonning 2021-2022 yillarda Shanghay hamkorlik tashkilotiga raisligi natijalari yuzasidan axborot berdi. Qayd etilganidek, bu davrda 80 dan ortiq yirik tadbir o'tkazildi. Pandemiyaning murakkab oqibatlari va yangi xavf-xatarlarga qaramay, O'zbekistonning tashkilotga raisligi rejasi to'liq bajarildi. Samarqand sammitida imzolash uchun salmoqli hujjatlar to'plami 40 dan ziyod bitim va qarorlar taqdim etildi. Ularda Shanghay hamkorlik tashkiloti davlatlarining o'zaro bog'liqligini mustahkamlash, sanoat kooperatsiyasi, yashil iqtisodiyot, raqamlashtirish, savdo kabi eng muhim va istiqbolli yo'nalishlarda hamkorlik qilishga doir umumiy yondashuvlari aks etgan. Prezidentimiz Shanghay hamkorlik tashkiloti tarixan qisqa davrda mintaqaviy va global jarayonlarning ta'sirchan ishtirokchisiga aylanganini ta'kidladi. Xavfsizlik va iqtisodiy o'sishning muhim omili sifatida tashkilotning barqarorlashuvi roli kuchayib bormoqda. Davlatimiz rahbari tashkilotning bloklarga qo'shilmaslik maqomini, ochiqlik va keng hamkorlikka qaratilgan ruhini saqlash, murosa, teng huquqlilik va o'zaro hurmat prinsiplariga amal qilish zarurligini alohida ta'kidladi. Shularni hisobga olib hamda Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasidagi ko'p qirrali sheriklikning samarali tajribasiga tayanib, davlatimiz rahbari yaqin yillarda hamkorlikning asosiy yo'nalishlaridagi ustuvor vazifalarni hal etishga doir aniq taklif va amaliy tashabbuslarni ilgari surdi. Xususan tashkilot faoliyatini bugungi voqelikka moslashtirish, iqtisodiyot, savdo va investitsiya sohalarida hamkorlik qilish, transport jihatidan o'zaro bog'liqlikni mustahkamlash, ekologiya masalalari, madaniy-gumanitar aloqalarga to'xtalib o'tildi. Xavfsizlik muammolari va Afg'onistondagi vaziyatni tartibga solishga alohida e'tibor qaratildi. So'zning yakunida prezidentimiz Shanghay hamkorlik tashkiloti kelajagi va mamlakatlarimiz rivoji ko'p jihatdan baham jihat va samarali ishlashga bog'liq ekanini ta'kidladi. Biz birgalikda mintaqaviy va global xavfsizlikni ta'minlash maqsadida mamlakatlarimiz va xalqlarimiz taraqqiyoti va farovonligi yo'lida tashkilotni yangi marralarga olib chiqishga qodirmiz deya ishonch bildirdi Shavkat Mirziyoyev. A'zo davlatlar yetakchilari o'z chiqishlarida Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirishning dolzarb masalalariga, mintaqaviy va xalqaro xavfsizlik muammolariga to'xtalib o'tdilar. Samarqand sammiti alohida tarixiy ahamiyatga ega ekani qayd etildi. SHHT davlat rahbarlari kengashi majlisi kuzatuvchi mamlakatlar, faxriy mehmonlar, xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar rahbarlari ishtirokida kengaytirilgan tarkibda davom etdi. Sammit bunday keng formatda 14 ta mamlakat yetakchilari ishtirokida birinchi marta o'tmoqda.